Behruz aka, ishlar yaxshimi? Dahshat. Nima pishiryapsiz? Shashlik. Shashlik. Nechi puldan? 18 ming. 18 ming. Qanday ichlar pishganmi? Yo'q. Qanday deyapsiz? Klientlar ko'pmi? Dahshat. Zakazlar, syurprizi bormi o'zini sixning ichida? Yo'q. Tilla. Tilla syurpriz yo'qmi? Tilla nima qilaman? Yo'q. Sixda syurpriz degan yozuv bo'ladi. O'sha yo'qmi? Yo'q. Nimaga? Unaqa bonus qilmay qo'ydi. Shunaqa bonus qilmay qo'ydi. Berma, ey. Voy, qotib qoladi. Tarix xonasiga sil. Nima ko'ryapsiz? Nima javob deysiz? Yo'g'olyapsiz, Instagramga qo'yaman. Ha, uyga ketamiz. Jonga ketamiz.